Yakshanba kuni dam oladiganingda mana o ko'zing yo'layimni o'ldirib uyda yig'ishtirish kerak-da. Oyog'im to'lib ketdi. Jitta jippa-jip qilib turgan. Aya, narkoxonaga chiqib tursak bo'lmaydimi? Narga uyib olinar ekanman, qurisin keyin kirasanlar. Hatyap yakshanba kuni dam olaylik. Voy, jichcha dam olib olay, ertadan sug'ur kuni boshlanadi. Sen adam telefoniga hozir nimadir topasizda, keyin ajrashaman deysiz. Maqsad ajrashishmi? Dadasi turing bozorda qilib kelamiz. Ha, ming'illamay yo'layasiga o'xshab jag'i tinmaydi buni. Nima dedingiz? Yo, madam Fufu, siz nima deysiz shu? Yakshanbada ham dam olamiz o'zim. Ey, Aka qo'y yog'idan oling, qo'y yog'idan. o'zi qo'y yog'im chiqib turibdi. Tezroq yuring dadasi. Aka sizlarga jalba tushibdimi? Qanaqa jalba? Ha, xotiningiz har 2 soatda pirsos qilar ekan. Ovozga chidolmay qo'shnilar jalba qilibdi-yu. Yo, jalba tushgan yo'q. Jalba qilgan? Jalba yo'q. Jalba qilgan. Va jalba yo'q. Yo'q jalba tushmagan. Xonsaroyda uy olib chiqib ketamanmi deyman-da, shu ovozi ham eshitilmaydi. O'ta mustahkam. Nima tozalikka qarash yomonmi dadasi? Apchi! Odamni sharmanda qilding. 1000 marta aytganman ko'p bo'yanma deb. Ha dadasi, shunchaki aks turdim xolos.